Bola, qalaysizlar? Tuzukmisizlar? Bilibmisizlar? Hammaga salom. Kuningizlar xayrli o'tsin. Bugun shotimizda 103 939 ming so'm pul bor. Endilikda bu pulni bir koeffitsient, ikki koeffitsiyentga oshirish kerak. Shu sabab hozir biz sizlar bilan shu pulni yo 2 yo 3 koeffitsiyentga oshirib ko'ramiz. Qani nima bo'larkan, nimalar bo'ladi bu o'zi, shuni ko'ramiz. Boshladik. Shu kristal harromi o'tgan safar bizni 50 million minusga tiquvdi. Shu kristaldan o'ynaymiz. Strategiyamiz shunday. 10 ming so'mdan boshlaymiz. Так, koeffitsiyentlar yomon emas. 0.5 0.5 beryapti. O, 3 ta 0.5 bo'lib ketdi. Oh, mana dahshat berdi mana yerda. Bitta qizil tushib ber. Voy. 10 ming so'mdan 0.9 koeffitsient 0.8 0.7 0.6 0.5 ushlashimiz kerak edi. Birinchida bor уже 20 ming so'mdan tikamiz. Yutuq bermasligi kerak. Bermadi. Ana endi dagon bilan bosamiz. 3 tagacha dagonda o'zi o'xshaydi. 1 milliondan bosdik. Bermadi. 2 milliondan bosdik. Bermadi. 3 4 million. 4 2 million. Mana aytdim-ku, mana. Hozir aytganimdek bo'ldi уже. Уже bo'ldi mana. 4 milliondan bosdim. Sizlar ko'ryapsizlarmi? Bu strategiyani ko'ryapsizlarmi? Omini chiqardik, kayf. Yutqizgan pulimizni уже yarmi qaytib keldi. Onasini emsin, zir strategiya ishlayapti. Sinaymiz yana bir marta. 10 ming so'mdan 0.9. Oo. 10 koeffitsient beraverdi. Ondan nimaga 10 ming so'mdan 0.8 ushlashimiz kerak edi, ushladik. Endi 20 dan bosamiz. Bermadi. Dahshat. Mana nahut. Yana endi 2 milliondan uramiz. Birinchisida bormi? 11 million. Birinchisida, o, mana man aytyapman-ku, strategiya o'xshayapti. Onasini emsin, o'xshayapti. 15 million 400 ming so'm. Mana qayerda bor bunaqa strategiya? Faqat bizda bor. 140 million bo'ldi balans. Endilikda chiqamiz o'yindan. Chunki o'sha pulim 50 million edi, 100 million qilib bo'ldim. O'sha 140 million, 90 million bitta o'yindan foyda qildik. Endi chiqamiz. Scratch card. Mana shu pidarazm o'tgan safar berdi, keyin yedi. 300 ming so'mdan bosamiz. 1 2 3 4 5. Mana naxuy. Koeffitsiyentlar o'tib ketdi-da, hay mayli. 600 dan 1 2 3 4. 1 million 200 million. 1 o 2 3 bormi? Bo'lsin bitta. Blin. 2 million 400 dan 1 2. Уже yeyishni boshlayapti. 4 million 800 dan bormi? Onangizga ber. Ber. Ma 28 million. Onangizga man sani biladi. Bo'ldi. Ana endi 500 dan uramiz. 500 ming so'mdan 1 2 3 4 5 ta. 5 ta 500 ming so'mdan urdik. Ana endi 1 milliondan 1 2 3 4. Bermadi. 2 milliondan 1 40 million. Bu qanaqa strategiya bu? 40 million onasini emsin, tandim naxuy bu 40 million 40 million 40 million 40 million. Сука, да ну нахуй его, сука. 3 4 million ketidan onasini emsin. Chiqamiz. Billa. Yutqizgan pullarimizni qaytib olyapmiz. Так. Bugun bu meni xursand qilyapti. 3000 so'mdan minimalkaga bitta bosamiz, olamiz. Ana endi 5000 so'mdan 1 2 olamiz yutuqni. Normalniy, zo'r ketyapti. 1 2. Chichib qo'yding-ku. Endi chichib qo'yding-ku demoqchi edim. Ne bo'ldi? Normalniy. Mana shu yerda parod qilma. 1 2. Bormi? Bor. Ana endi 500 ming so'mdan ursak bo'ladimi? 14 milliongacha ekan. 5 yo'q, 1 milliondan yo'q. 1 million, 2 million, 4 million, 8 million, 16 yo'q, bo'lmaydi. 800 mingdan uramiz, 800 dan. 800 dan 5 ta dagonga o'xshash kerak. 1 2 3 ya ko'taga tiqdi. 1 million 600 dan 1. Ye. 3 200 000 dan. Bir, ikki, ye. 6 400 000. Oxirgisi emas bu lekin. Ikki. O'yinni azarti yonibdi-ku. Bir. Ye. Do'stlar, chiqamiz bundan. O'yinni azarti yongan hozir. Mana bundan foyda qilamiz, mana bundan. 600 mingdan ketdi. 1, 2, 3, 4, 5 bermadi. 1 200 000 dan 1, 2, 3, 4 bormi? Yo'q. 2 400 000 dan 1, 2, 3, 24 million. Normal. 4 800 000 dan 1, normal. 9 600 000. Shu kristal qandaydir meni o'ziga tortyapti. 10 mingdan. Qani, o'xshaydimi? Yana bir marta o'xshab bersa zo'r bo'lardi lekin. Mana bu yerda qizil zo'r ishlayapti lekin. Qizil dahshat ishladi. Voy opangizga ikkita asosiy koeffitsiyentimiz tushib keldi-ku, 20 mingdan bosdik. Bermadi, zo'r. Ana endi 2 milliondan bosamiz. Birinchisida yo'q. Dagon 4 milliondan bormi? Bor, normalniy. Ah, billa kayf qilyapman bugun. Ya, onasini sikay. Zo'r beldi, harromi. Qani shu 100 mingga o'xshab beradimi? 100 ming so'mdan bosaylikchi, bosaylik kayfiga. 100 mingdan o'xshab beradimi? Qani shu 100 dan o'xshab bersin, 100 dan. 100 dan. No, 1 03 1 03. Yo, 1 03 kerak emas bizga. Mana bu yerda 03 03 ishladi. 03 03 ishlasa bir nimaga namyoq qilayotgan bo'ladi-da. Aytdimki, bir nimaga namyoq qilyapti. 1,5 koeffitsient ushladik. Ana endi yana 2 milliondanmi? Ketdik 2 milliondan. Bermadi. Ketdik 4 milliondan. Mana qo'y. Bos, bos jigar, bos. 6 800 000 yo'q, bu kerak emas bizga. Biling. Hay. Yana 4 millionni urib ko'raylikchi, balkim berar. Beradimi? Yo'q, bermaydi. Ko'ti qiz. Temur ko'ti qiz. 10 mingdan bosdik. Ye, onangizga koeffitsient bilan shvay bilan bu nima ahvoli, suka. Ketdik 20 dan yutuq bo'lmasin, kerak emas yutuq 20 dan, pidaras. Vay blin, ko'tiga tiqayapti lekin, suka, apangizga 5 koeffitsient. Sherda ham beradim 5 koeffitsiyenti bilan. Bitta 0.9 tushib bersa bo'ldi bizga, 0.9. 0.9. 0.8, 0.9, 0.8, 0.9. Lekin minusda emasmiz. Mana shu narsa bilan uchun plyus bo'lyapti o'zi. Ketdik 1 milliondan. Ya, hozircha minusda. 2 dan minus boshlanyaptimi deyman. 2 dan bermadi, 4 dan. Ketdik. Bormi? Ishonib senga qani aldanib qoldi mana janona. 6 milliondan urdim. Nima bo'lsa bo'ldi. 7 800 000. Chakkida bu chakki bir 12 million normalni zo'r 2 koeffitsient. Do'stlar, bitta narsani aytaman sizlarga. 2 koeffitsiyentdan keyin yo bitta udaridan beradi, yo ketma-ket minus. 1 milliondan tavakkal tiqib ko'ryapman hozir. Lekin bermaydi yo'q. Ketma-ket minus qilish kerak. Ha, aytdim-ku minus. Minus, minus, minus. 10 mingdan tikamiz. O, sariq zo'r ishladi lekin mana shu yerda hozir biznes ishladi. Demoqchi edim, lekin 0.3 ishlabdi. Onangga bak. Bu minusdan dalolatda, minusdan darak beradi bu. Уже minus tugadi, по-моему. Да, tugadi, tugadi, tugadi. 20dan bitta yutuq bermasa agar, e onangni sikay. 10 000dan. 10 000dan. 08. Bu nima edi? Sikay, 10 koeffitsient o'tkazib yubordim, блядь. 20dan ishlama, onangni sikay, ishlama. Man o'zi sizlarga strategiyani qilib ko'rsatyapman. Shu uchun uspet qila olmayapman o'ngga. Agar shu strategiyani qilmasangiz, o'zi o'nni qo'lga balkim kiritardik. No, bizga o'zi 10 koeffitsient kerak emas. Biz muhimi yo 200 yo 300 million qilishimiz kerak bugunning o'zida shuncha nima desam, harakat bor. Tak, mana bu yerda u 0.3 ishladi, pidaras shu 0.3 zaybat qildi onangni nimaga shu 0.3. Ketdik, bitta riskovat qilamiz 20dan. Yutuq berma, shu berma yutuq. Sandan yutuq so'raganim yo'q-ku, billa. Billa, hozir dagon bilan chiqsam agar pizdes o'xshamaydi-da. 1, 1, 1, 1, 1 kerak emas. Lekin bir ham kamdan kam tushadi, lekin bitta shunday urinib ko'rish kerak, 20dan ketdi. Onangni sikay. Bu haromni qilgan ishini ko'ringlar, suka zaybat qildi bu. Buncha yutuq beradi bu, biladi, men hayron. 1 280 000dan. 2 560 000. 6,5 million. Sikay, aytyapman-ku, tushiraveradi bu balansni. 0.8, 0.9 ber, yana 10 koeffitsient. Suka, zaybat qildi bu 10. Ketidan 1.9. Hozir sikaman men seni, qarab tur. Ketdi 1 milliondan. Ber, ana hozir 1 milliondan men tikyapman, ber. Bermaydi-da, haromi. 2 million, 4 million. Dagonda bu. Dagon, o'xshashi kerak dagon. Sariq biznes ishlaydi lekin. 1.7 ishladi. Yaxshi ishladi lekin u. Pushti tasha, pushti, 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 pushti. Onangizga 181 million. No, yomon emas do'stlar. Yomon emas, bo'ladi. Asosda ko'taryapmiz, asosda ko'taryapmiz. Under and over. Mana shunda ham bitta strategiyachamiz bor. 9000 so'mdan 3 marta yutamiz. 1, 2, 3 yutdik. Ko'tarib 18dan bitta. Onang 9dan 3 marta yutishimiz kerak. 3 marta. 1. Birinchisi bor, ikkinchisi yo'q. Sikay. Birinchisi bor, ikkinchisi yo'q. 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 Birinchisi bor, ikkinchisi bor, uchinchisi bor. Normal. 18dan bitta. Sikayda buni. Birinchisi bor, ikkinchisi bor, uchinchisi bor. 18dan bitta ko'tarib. Berma shu, berma haromi, berma. 1, 2, 2. Pauza shu joyda video. Pauza.